Men deyapti Alloh taolo jin va inslarni faqat o'zimgagina ibodat qilish uchun yaratdim. Davomda aytayaptiki, ma uridu minhum min rizqin va ma uridu ay yut'imun. Men ulardan biror rizq istaganim yo'q, istamayman va ular meni taomlantirishni ham istamayman. Bil aks, innalloha huvar razzaqu zul quvvatil matin. Zero Allohning o'zigina barcha xaloyiqqa rizq va ro'z berguvchi, kuch, quvvat sohibi va qudratlidir deyapti. Qarang, butun koinotni jin va insni yaratib, men ularga rizq beraman deyapti. Men sizlardan biron talab qilganim yo'q. Ibodat u Alloh uchun emas, biz uchun. Namoz o'zimiz uchun, halollik o'zimiz uchun. Sizlardan hech narsa talab qilmayapman deyapti. Bil aks sizlarni rizqlantiraman. Ar-Razzoq bo'lgan zot mana shu yerda innalloha huvar razzaqu zul quvvatil matin.